So'nggi savolimiz. Maktab karantinga yopilgan bo'lsa, imtihonlar bekor qilinadimi? Javob: Yo'q, bekor qilinmaydi. Maktab karantin muddati tugiganidan so'ng, yuqorida qayd etilganidek, imtihonlar karantin qoidalariga qat'iy rioya qilgan holda o'tkaziladi. Fursatdan foydalanib, maktab ma'muriyatlaridan imtihonlarni adolatli va shaffof tashkil etish choralarini ko'rishlarini turli noqonuniy yig'imlarni oldini olish choralarini ko'rishlarini so'raymiz. O'quvchilarimizga esa imtihonlardan muvaffaqiyatli o'tib olishlariga omad tilaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.